qiyomat kunida 3 ta toifa inson hali hisob kitob boshlanishidan oldin jannatga chaqirib olinadi. Shulardan biri qiyinchilikda-yu yengilchilikda, boylikda ham, kambag'allikda ham Allohning ne'matlariga shukr qilib yurgan insonlar deyiladi. Yana shu hali insonlarga hisob kitob boshlanishidan oldin jannatga behisob chaqirib olinadigan insonlar birinchisi Allohga har holatda shukr qiladiganlar bo'lsa, ikkinchi toifa kechasi Alloh uchun turib namoz o'qigan insonlar. Tatajafa junubuhum, mana bu yonlari deydi Xudo, anil madoji, yotgan joylaridan ajraydigan zotlar. Hamma uxlayotgan paytda tahajjud o'qiydi. O'sha hamma uxlayotgan paytda turib namoz o'qisa tahajjud namozini o'qigan bo'ladi shu odam. Uchinchi toifa inson la tulhihim tijaratun va la bay'un an zikrillah. Tijoratni, oldi-sotdi, dunyoning ishlari Allohning zikri bo'lgan namozdan chalg'itib qo'ymagan zotlar deb. Bugun ko'pchilik shu ishini deb, kasbini deb namozni tark qilib yuboryapti, namoz o'qimayapti.